Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun biz ko'rayotganimizdek Open Tag Battle'ni kam qilamiz. Короче, biz уровень ni ham kuchaytiramiz. Agar like bosmagan bo'lsa, boshladik. Biz oddiy pak tugatganimiz uchun Ronaldo kelgan pakni ochib ko'ramiz. Mana. Bismillah. 3 mingtalik ochamiz. Agar yursa, like bosib qo'yasizlar. Yurmasa ham like bosib qo'yasizlar. Bismillah. 1 2 3, ketdi. Yurgan bo'lsa bo'ldi. Yurmagan bo'lsa, tavba qilaman. Yurgan ekan. Angliya. Kim bu? Kim bu? Senmi? Kim bu? Kim bu? 115. Va bu Masu mayli, нормальный. Biz uchun bo'ladi. Bu yoqqa kiramiz va bosamiz. 111, lekin biz zo'rlarni olganmiz. Shuning uchun 1 2 3 4 4 4 5 6 va 119 akkauntni o'zimizga oldik. Agar yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Yana agar zo'r videolar kerak bo'lsa, Habibulla 1 2 3 4 kanaliga o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Shu ko'proq videolar ko'rish uchun o'tib turavering. Hali videolar ko'p chiqadi. Xayr hammaga.